Namangandagi showroomimizga xush kelibsiz. Tez orada Namanganda AUX showroomi o'z eshiklarini ochadi. Hozirda showroomimiz tayyorlanish bosqichida, ammo yaqin kunlarda sizlarni bu yerda qulay va zamonaviy muhit kutib oladi. Showroomimizda AUX uskunalari bilan yaqindan tanishishingiz mumkin. Mutaxassislarimizdan professional maslahat olishingiz va ehtiyojingizga mos keladigan konditsioner tizimini tanlashingiz mumkin. Bizning manzilimiz Hamroh ko'chasi 19, ya'ni Oxunbabayev ko'chasi, Malla kafening yonida joylashgan. Sizlarni Namangandagi yangi AUX showroomimizning tantanali ochilishida kutib qolamiz. Endi esa sizlarni AUX konditsioner tizimlari o'rnatilgan va foydalanilayotgan bir nechta obyektlarga taklif qilamiz.